Farg'ona marg'ilonliklarga konkurs e'lon qilamiz. Kirib kelayotgan Ramazon oyi barchaga muborak bo'lsin. Siz obunachilarni o'ylagan holatda birinchi Ramazon kuni 20 ta obunachimizni chiroyli qilib xursand qilamiz. Xudo xohlasa, buni shartlari oddiy, aka. IC do'konisiga obuna olib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, 10 ta sasi, 10 ta dasturxon sizlar o'ylagan holatda hadya qilyapmiz Ramazon oyiga. Mutlaqo bepul. Qadrdonlar, nima bo'lyapti? Vaqtim bo'lyaptimi? Bu ishlar ketyapti. Ha, keling, aka. Xalqqa manfaatli ishlar, xudo xohlasa, Ramazonga 10 ta sassiq 10 ta dasturxon. Подарка. Dasturxon ham Ramazon dasturxon. Xudo xohlasa. Dasturxonlaringda, xudo xohlasa, xonadonlaringda chiroyli qilib solib ishlatsalar ham xursand bo'lamiz biz. Keyin biz berayotgan sovg'alar unaqa oddiy bo'lmaydi. Xudo xohlasa, bu bergan sochiqlarimizni duo qilib, maza qilib ishlatasizlar. Xudo xohlasa, g'oliblarda birinchi Ramazon kuni прямой efir orqali, layklar orqali aniqlaymiz. Sizlardan aktiv kutamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, hushyor bo'ling, yo'ldan chiqib qolish mumkin. Obuna olib qo'yinglar. Inshaalloh sizlarga xijolat bermaymiz.